Bizning bugungi mavzuyimiz kelasi zamon. Birinchi dialog. Malika, o'qishingiz qachon bitadi? Bir yildan keyin bitadi. Bu dialogda o'qishingiz qachon bitadi degan savolda bitadi degan so'z kelasi zamonda turibdi. Ikkinchi javob. Malika, o'qishingiz qachon boshlanadi? Bir yildan keyin boshlanadi. Bu dialogda boshlanadi degan fe'l kelasi zamonda turibdi. Qanday qilib fe'llarni kelasi zamonga o'tkazamiz? Buning uchun so'zning o'zagini olib, unga adi qo'shimchasini qo'shamiz. Masalan, bitish, boshlanish, yopish, o'qish, o'qimoq, eshitmoq, tinglamoq, ya'ni mana shu va mana shunga o'xshagan so'zlarning o'zagini olib, unga adi qo'shimchasini qo'shamiz. Masalan, bitish so'zida bitadi bo'lib o'zgaradi. Boshlanish so'zida boshlanadi bo'lib o'zgaradi. O'qishdan keyin nima qilasiz? Ishga kiraman. Bu so'zda qilish so'zini qilasiz deb o'zgartirdik, ya'ni asiz qo'shimchasini qo'shdik. Masalan, o'qishdan keyin qayerga borasiz deb savol qo'yadigan bo'lsak, borish so'zini borasiz deb o'zgartiramiz. Malika ishga kiraman deb javob berdi. Bu yerda kirish so'zini kiraman deb o'zgartirdik. Xuddi shunday, chet elga ketaman deb javob berishi mumkin. Buning uchun ketish so'zini ketaman deb o'zgartirsak bo'ladi. Ko'rib turganimizdek, o'zbek tilida so'zlarni kelasi zamonga o'tkazish uchun har bir shaxsda har turli qo'shimcha bo'ladi. Masalan, birinchi shaxsda, ya'ni men deb aytganimizda men o'qiyman deymiz. Sen o'qiysan. U o'qiydi. Siz o'qiysiz. Biz o'qiymiz va ular o'qiydilar. Xuddi shunday kirish so'zini ko'radigan bo'lsak, birinchi shaxsda men kiraman, ikkinchi shaxsda sen kirasan, u kiradi, siz kirasiz, biz kiramiz va ular kiradilar bo'lib fe'llarimiz o'zgaradilar.